Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni Orzonchi ukaning xonadonida ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. O'zingizlar Orzonchi ukani mendan yaxshi tanisizlar. 2024-yil 2-sentyabr hafta kuniga dushanba. Biz manzilimizni albatta aytib o'tamiz. Andijon viloyati Marhamat tumani Chapayev mahallasidan bo'ladi. Xudo xolasi bolachasi novos bo'lsin, pulini to'lasin deydiganlarga mana novoschani zo'ri. Bir yerda 5 bosh molimiz bor. Qo'limizdan kelganicha chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Xudo xolasa arzon sotish bo'yicha marhamatda nomrading desak ham bo'laveradi. Chempion desak ham bo'ladi. Chunki arzon sotadi-da, hozir videolarni ko'rib turib, narx-navolar eshitib turib, qo'linglardan telefoninglar tushib ketmasin. Xudo xolasa dastavgachi Elyor aka desanglar, dastavkasini vodiy bo'ylab qilib beradi. Vohalarga kelishilgan holatda. Endi bu yerga Sadillo o'zi boshlaydi. Assalomu alaykum. Sadillo, yaxshimisiz? Tuzingmisiz? Ishlarni charchamayapsizmi? Ha, salqinlar tushib, xudo xolasa sigir sezoni endi boshlanadi. Xudo xolasa chiroyli qilib, nomingizga yarasha qilib bugun ham arzon qilib aytaverasiz. Bo'laveradi. Ha, yengil-yengil qilib beramiz aka. Maqsad bular bu inson sotish, odamlarga yaxshilik qilish. Bu dargohdan aytganimizdek hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Sadillo kuraytishlarini, sog'ilish jarayonlarini hammasini ko'rsatib beramiz. Sadillo, nima qilamiz? Kuraytishdan boshlaymizmi? Bir qator kuraytishlarni omali chiroylilar ekan. O'y, ikkinchida shu yetaman. Omali dahshat ekan omali. Bismillahir rahmonir. Ko'z tegmasin. Mana aka 8ta 8ta 3-siga bo'g'oz. Mana 8-inchilari mana endi chiq mana. Tishlari lapatki katta-katta ko'rinib turibdi-ku. Bo'ldi. 3-siga bo'g'oz. 3-siga bo'g'oz. Oylarini tashqariga olib chiqqanda aytamiz. Xudo xolasa mana shu sigir ham o'ta dahshat ekan. Baquvvatligini qarab o'zi bilinib turadi. Hushyor turgandan chayirga o'xshab. Chayirga o'xshab. Mana aka 6ta 8-inchilari chiqyapti. 6ta 8-inchisini mana chiqarib ko'rdinglar. Nechinchisiga? Bu ikkinchisiga. Bu ikkinchisiga. Endi uchinchi molimizga kelaylik. Ikkinchisi ikkinchisiga ekan. Bismillahir rahmonirrohim. Mana 8ta kelingan. Bu ham 8ta. Uchinchisiga mana. Uchinchisiga. Bo'ldi. Endi ham yonida bolasi bor, deng. Bukacha o'ta dahshatidan polvonni qarang. Polvon aka. Ko'z tegmasin. Ayiq olib ketibdi-yu, Saydillo. Mashalloh, ko'z tegmasin. Turishini qarang, o'zi qo'rqitadigan bo'pti. Pulini to'laydigan ekanda, suti ham dahshat shekilli. Bismillah. Suti ham qo'yoq ekan mana, 8ta. 8ta 3-chi bolasi bu. 3-chi bolasi. Endi narigi molimizni ko'rsatamiz. Xonajin 1-siga bo'lgan. Yo'q-e? 1-siga Xonajin butun umri kelajagi hayoti oldinda deb aytib o'ramiz ekanda. 3ta kuragi. Mana aka. 3ta bo'ldi. 1-siga bo'g'oz. 1-siga bo'g'oz. Saydillo, 1 metr solib bersak ham bo'ladimi? Aka, 1 metrlab to'g'ri, hali bazgilar, hali necha. Aha, to'ppa to'g'ri. Bismillahir rahmonirrohim. Metrdan ham qo'rqyapti. Mana aka, ol tomondan. Aha, ayting. 124 ekan, aka, mana oldida. Aha. 124. Ayo, o'lchamay qo'ying orqasini. Oldi taraf o'lchanadi 124. Orqa 124 degan. Aha, endi 5 sm orqa hamma molda katta bo'ladi. Shuning uchun orqasidan o'lchanmaydi. Biz endi ko'rsatib beryapmiz. Mana-ki. Necha ekan? 25 ekan. 25. 125 oldi tarafidan ikkinchi molimiz. Eshiklardan chiqmasin. Bu nimasi? Men 25 shekilli. 25 olaveradi. Aha. Bo'ldi, 25. 125. Endi bu ena bolam oldi, o'lchayapti. Uchinchisi tug'ildi mana. Orqasi lekin korobka ekanda, sutcha men qaymoq yeyman deydigan akalarga tavsiya qilsak bo'laveradi. 26 ekan. 25 olaversin. 26 ekan, 25. Standart 25 ekanda, xudo xolasa. Endi mana uni oxiridagini ko'ramiz. Bu necha ekan? Bu ham qo'rqadi ekan metrdagi. 1.18 ekan. 1.18 ga olaverasiz. Mana oxirgi molimiz 1.18. Lekin mana u nima deyapti? Obunachilar. O'ta dahshat, ha? Ko'z tegmasin. Onasini suti ham zo'r ekanda buni saydilar. Qo'yoqda, aka. Ayiq olib ketibdi-ku. Ayiq. Ketdik endi narigindan boshlayman. Mana metrlarni eslab olinglar o'zingizlar. Xudo xolasa bularni tashqariga olib chiqib, yurish-turishlarini ko'rsatamiz. Dillo sog'inib bo'lsa bunday qilamiz endi. Jichichi sog' bersangda, keyin tashqariga olib chiqib ko'rsatsak ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Paqir bormi shu qilib? Mana aka, suti bor bo'g'oz aka bu. Aha. Mana birinchi yilini. Aha. Endi ikkinchisiga o'ting. Ikkinchisi. Uchinchisi. Uchinchisi. Bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Mana. Bo'ladi, Saydillo, bo'ladi. Sutini ham. Mana.
Qo'ya sut endi. Bu ham bir piyoladan oshiqroq, lekin men sog'ib ko'rsatib berishga. Unaqa video cho'zilib ketdi. Bo'ldi, yechaveramiz. Lekin u bolasini ovozi zo'r ekan. Saydilar bolasini-chi. Ashuni suti ham ko'p, hali qo'yi ham-da. O'ta qo'yi ko'p bilinib turibdi-da. Bola ayiq bo'lib ketibdi-yu. Buni ham bola. Buni ajrat sotib oldi. Ha, buni ham bolasi bormidi? Ha. Foto bor, kattaroq edi. Aha, bolasi kattaroq, bolasini ajratib, sog'ish sotib yuboribdi. Endi buni suti ham bor ekan, ham bo'g'oz ekan, eng qizig'i. Shu taraflari zo'r ekan. Bismillahirrahmanirrahim. Tashqariga olib chiqdik endi Saydilla. Mana tashqarida obzorni boshlaymiz, xudo xolasa chiroyli qilib. Telefon nomerlari 90 70 63 24 27 ga aloqaga chiqib ko'rasiz. Telegram, WhatsApplari ham bor. Endi ikkinchi nomeri ham bor. Agar kimdir O'zbekistondan tushalmay qolsa, 33lik bo'lganak 518 09 95. 33ligini ko'rsatib qo'yaman, qarab turinglar. Bunda hech qanaqa Telegram, WhatsApp yo'q. Agar mobodi Zaynit bo'lib qoladigan bo'lsa, tushalmayotgan bo'lsa, xuddi mana shu nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Saydillo? Saydillo? Bolasini sotib yuborgansiz? Ha. Nechta sut beryapti? Aka, hozir nimasi sut beradim menga. Aha. Shu yerda sotib olyapti aka, bersa beraveradi. Aha. Bolasini sotib yuborgansiz, yaxshi yemayapti aka. Ha, yaxshi, na bo'lmadi. Saydillo? Berishiga qarab beraveradi. Berishiga qarab beraveradi. Necha oylik? 5 oylik. 5 oy o'zi chiqib. 5 oydan o'tgan 5 oylikka berasiz. Uyi chiqib ketishga kelganda, to'g'rimi? Masalan, biror oycha sog'ibmi, sog'masdan chiqarib yuborsangiz ham bo'laveradi. 5 oyga olaveradi. 5 oyga olaveradi, 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'oz 3-chisiga. 8 kura, 8-inchisi chiqargan. Sutini endi ko'paytirib olish o'zlarida. Siz yeb ichiga, sog'liqlariga, bo'g'ozligiga javob berasiz. To'g'rimi? Ha, yeb ichiga. Endi uka narxini yopishtirib chiroyli qilib. 13 million demoqchi edingiz, 12 million 800 kami bor, kami ularda. Xayriga o'tib berasiz. Dastavkasi. Vodiy bo'ylab qilib beramiz. Vodiy bo'ylab qilib beramiz, yuvoshligiga, yeb ichishiga, sog'liqlariga, bo'g'ozligiga Saydullo kami javob beraveradi. Ha, sizda o'zi har doim arzoncha aka, arg'amsiz shuni tashlasangiz yo tutayin ushlasangiz to'xtab qoladi mollaringiz. Gapga o'rgatilgan mollar. Qani? Xudo xolisi. 12 million 800 xayri bor. Xayriga o'tishi beradi. Qalay bo'ldi? Narx-navoni mana qaysin odamlar. Ota-onasiga rahmat deb qo'ysanglar bo'ldi. Yuvoshligiga qarang, chiroyli. Mazza qiladi olgan odam ham, xudo xolisi. Narxlari ham juda ham zo'r bo'lyapti. Bomba bo'lyapti, xudo xolisi. Yuvoshligini ko'ryapsiz. Xunajin ekanda bu. Olib kirib qo'yaveramiz. Lekin mana sutchi ham ham bo'g'oz bo'lsin deydigan akalarga, ukalarga tavsiya qilaveramiz, xudo xolisi. Yaxshimi? Mana shu yerda ham juda zo'r ekanda, Saydilla tutaylari ham. Xudo xolasi ikkinchisigami-da? Ha, ikkinchisiga bo'ldi. Ikkinchisiga yuvoshligi yuvosh deyapti, qarang, tutaylarini. Mazza qiladi olgan odamlar. Saydilla baylab bo'ldi-da. Endi mana buni ko'rsatamiz. Saydilla sog'ib ko'rsataveramiz? Ha, sog'ib ko'rsatamiz. Sog'ib oz-oz ko'rsatib bering. Buni bo'g'ozliklarini, necha oyliklarini narada, bu sog'ishini. Mana aka. Birinchisi. Yo'l sayg'ini qarayman. Ikkinchisi, qo'l tegsa sog'ilaverading. Mana kalla tarafida ham biroq yo'q. Uchinchisi, endi to'rtinchisiga o'tdi. Bo'lasi aytdilar, bo'la. O'ta yo'lcha, futelarni qarang, oqiyadan. Soq, degan sar soqqis kelaverading. Bo'ldi, yechavering. Mana. Xudo xolasa, ikkinchisiga bu. Oylarini tashqariga olib chiqamiz. Aytib beramiz, xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Bizni kuzatishda davom etaverasizlar. Mana mana shu tashqarilarga olib chiqib, ko'rsatib. Saydillo, tashqariga ham olib chiqib oldik uka. Mana ko'rishyapti odamlar, mana qarang, turishini qo'rqitaman deb turibdi. Saydillo, ikkinchisiga bo'g'oz necha oylik? 4,5 oylik bo'g'oz. 4,5 oylik necha oyga berasiz? 4 oyga olaversan. Ha, 4,5 oy bo'g'oz. 4 oyga olaveradi. Bo'g'ozligi bo'g'oz aniq. Ha, uzi qildirilgan, mana tekshirilgan sutsi. Saydilla. 6 litr suti bor ekan. Buni 6 litr. Hozir sog'ishini ko'rdi. Yuvoshlik chap o'ng tanlamaydi. Chap o'ng tanlamaydi. Ayol kishi, erkak kishi tanlamaydi. O'ta yuvosh ekan. Xudo xolasa quruq payaga ham ketdi, osilaman deyapti. Sog'oras. Ha, aka mana aka. Mana. Yuvoshligini gap yo'q, yuvoshligini. Xudo xolasa mana. Birgina ham so'radi. Yeb ichini mana jonli ko'rib turibdi. Siz bilan biz qanday ko'rsak, ular ham xuddi telefonda orqasida shunday ko'rdi. Saydilla. Telefon nomeringiz 90 lik. Qarab turinglar, 763 24 27 ga aloqaga chiqasiz. Telegram, WhatsApplari bor. Agar
mobada mobada bu numaraga tushib bo'lmasa 33 ligi bor 33 lik 518 0995 ga aloqaga chiqaverasiz i bunda telegram yo'q lekin shu tarafi bor mana bunga osonroq Saydullo narxini ayting-ku endi yopishtirib chiroyli edi Orzon aka nomingizga yarasha ayting Orzon qilib ayting men otasiga rahmat deyversam u turishini qara qancha 12 million kami bor nima deysizlar ha juda ham zo'r deysizlar mana shunaqa insonlarni ko'proq olib chiqinglar desanglar bo'ldi keyin 2 kunda bir chiqaraveramiz Saydullo xonada o'zi 2 kunda bir chiqaryapmiz-ku yana ham tezlashtiraman puli Orzonida mana Xudo xolasa. 5 oy sabr qilasizlar. O'zi 4,5 oylik, 4 oyga deyapti. 5 oy sabr qilsanglar, bitta molinglar 2 to'p bo'ladi. Rasa mana yanvar oylariga xudo xolasa tug'adi. Kami bor, to'g'rimi? Aytilgan baholar muhim emas. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Vodiy bo'ylab qilib beradi. Ketdik. Kuragi nechta desanglar, 6ta 8-sini endi chiqardi. Endi chiqaryapti. Yishi zo'r ekan buni ham. Ko'rasiz, quruq payiga tashlanyapti-ku. Xudo xolasa. Mana bu ham zo'r, ham suti bor, ham bo'g'oz. Saydullo necha oy dedingiz? 5 oy. 5 oyga, ha, 5 oyga. Mana bunisi 4 oyga. Lekin sizlarda bunday sharoitdan bor. Kimdir 2 ta olmoqchi bo'lsa, 2 ta olmoqchi bo'lsa, 2 ta ham qilib beradi. Orzon qilib, mo'lini qarang. Buqani qarang. Buqa ham, ha? O'ta dahshat bo'lib tomonli, ha? Sut qo'yiq ekanda bilib olsangiz bo'laveradi sutidan. Xudo xolasa, polvon orqalari karob ko'ryapti. Mana uni ham ketdik. Bu ham uzun yomon gazli narsa ekan. Keyin tutaylari ham katta-katta ekan Saydullo buni, ha? Qandaydir, ha? Tutay zo'r ekan. Buni menimcha suti yo'q. Ha, Saydullo? Sog'may qo'ydingiz. Ha, sog'may qo'ydingiz. Chiqarib, yaxshi bilinib turibdi, xoltasidan bilib olaverasiz suti bor yo'qligini. Ha, chunki chiqarib yuborgan. O'zi ham uzun narsa ekan, haqiqatdan ko'rinib turibdi, chiroyli narsa, qarang. Xudo xolasa. Saydullo Nechinchisiga? 3-siga bo'g'oz, 2 ta tuqqan. 2 ta tuqqan, 3-siga bo'g'oz. Tutaylari katta-katta. Chap o'yin tanlamaydi. Yo'q, o'ta yuvosh ekan. Yuvoshligi mana, ko'rib olaverasizlar. O'ta yuvosh. Mana Saydullo'ni uzoqroqdan oling, ko'rinsin. O'zim yaqinroqqa borib tutayni ko'rsatay degandim. O'ta. Bu ham ketdi. Saydullo, kirib ketmasin. O'ta yuvosh. Necha oyga berasiz? Aka, bu ham 5 oyga, aka. Ha, 5 oyga berasizmi? 5 oyga. 5 oyni o'tkazing, 5 oyga. 5 oyni o'tgan, lekin sutdan chiqqan, to'g'rimi? Sog'may qo'ydi. Ha, sog'may qo'ydi. Mana naborot yaxshi bo'ldi. Erta chiqarib yuborgani sababi bola mana kech soqqanlar, masalan, bizimonlar dedi 9 oy, 8 oygacha sut beradi dedi. Bolasi kichkina bo'ladi. Ha, bulardiki naborot kichkina bo'lsa ham o'zi bolasi katta tug'ilaveradi-da. Semirsin chiqarib oladi. Ashida semirsin, et olsin, ham bola ham katta bo'lsin. Ayting narxini Orzonchaga. Aka buni 11 million 700 mingcha qani? Yo'g'i? Seriyozmi? Seriyozmi? Ana, maqsad bugun sotish ekan, ha? Tars, tars, tars sotadigan inson bo'lsa, yuragi tizza yetkizgan insonga sotaverar ekan-da. Maqsad arzon sotish, hammadan ham arzon sotish. Otasiga rahmat deb qo'ysiz, marhamatda Saydullodan boshqasi bekor deb qo'ysanglar ham bo'laveradi. Chunki 11 million 700 mingga xunajim beryapti, qonida bolasi bor. Ikkita tuqqan Saydullo. Ikkita tuqqan uchinchisiga. 90lik 763 24 27 ga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa, Telegram, WhatsApplar bor. Lekin moling bormi? Bor deydigan. Jicha et olsin, shunaqa zo'r bo'lib qoladi bu ham. Ketdi Saydullo, olib kiramiz. Endi dahshatlariga kelyapmiz. Bundan uzoqlashmay turamiz. Xudo xolasa, Elyor aka, Saydullo akamda bo'g'ozlar bo'ladi ekan. Ha, bizga tayyor kelib oq, ettasidan sut sog'ib ichaveraylik, bo'lmasa bugundan sut ichib sog'ib ichaveraylik deydiganlardan ham bormi deydigan akalarga, ukalarga, opalarga zo'ridan bor. Mana shu tishini kavayda saqlab qo'ygan bolachasi buqacha pulini to'laydiganlardan. Uchinchisida Saydullo. Uchinchisi bolasimi uni qarang. Bola qo'rqitaman deyapti-ku. Bolasi ekan. O'ta pashki ekan, ha, Saydullo. Vapshi zo'r ekan. Bolani qarang. Xudo xolasa, mazza qiladi olgan odam. Buni ham suti bor, ha, buni suti bor. Suti bor ekan. Mana bu qocha. Ketdi. Ha, xonni ham to'xshagir. Buni ja urib solib bo'lmayapti-ku. Ha, xonni ham. O'ta yuvosh ekan, yuvosh. Ha, yuvoshligi sizda bo'ladi. Saydullo, dimlamayapsiz-a mana shu molni, ha? Mana. Mana. Bolasi aytdim. Aha. Kechacha sog'oramizmi? Mana bolasi emib yuribdi, deyapti. Mana bolani qonni ochmasdan o'zini urmayapti, arg'amchisini uzib tortaman demayapti-da. Mana. Chunki mana shunaqa bo'lsa, bu bola bolasi uchun ham naqa ekan-da. Bolalar ham qarayanki. Ash pachka. Ha, qarayman. Sog'ayapsizmi Saydullo buni? Ha, sog'ayapti-da aka. Bolasidan tashqari 5-6 litr sog'ib olyapti. Ha, 5-6 litr sog'ib olyapti. Bolasiga ko'proq qo'yib beryapsizmi? Ha, bolasi emib yuribdi. Mana. Nimcha aka mana keling. Mana. Xudo xolasa.
Vazilat şu oldunda taraftan sonra. Aynen. Aha. Çap oyun tanlamaydı. Çap oyun tanlamaydı. Bu. Sandro bunu ham olib chiqamiz. Xudo xolasa. Muqarrib bolasi o'ta dahshat ekan. Xudo xolasa Sandro xolasa. Ha, aka, bir tinidan oshiq qaymoqga, ikkinchi tiniga to'lib qolaydi. Yo'q. Ha, o'ta qo'yib. O'zi bolasidan bilinib turibdi-da, Sandro. Bolasi ham aka, 20 kun o'tib qoldi, 25 kuncha bo'lib qoldi. Aha, 25 kuncha bo'lib qopti. Mana. Hozirdan baq-baqlari bor. Buni esa Sandro ayiqdi. Xudo xolasa olganda uyga olmagan, tushiga keladigan mol ekan bu Sandro. Ana bo'lmasa. Ayiq chiqdi. Tashqariga. Xudo xolasa. Mana tashqariga ham olib chiqib oldik, yuvoshligini ko'rib oldik, bolachasi buqacha. Ana bo'lmasa. Pulini to'laydiganda. Xudo xolasa inshaalloh. Saydilla 3-chi bolasida ketib qolmasin. 3-chi bolasi, bolachasi buqacha. Aha. 4 apparat 4 ta joyda oq tutaylardan oq ayiq dedi-yu. Bola lekin zo'r berib qo'ygan. Saydillo. Saydillo. Yuvoshligim aka o'rtaga yuvoshdi, demoldi. Aha. Nimlanmagan aka mana. Yo'q. O'zi ko'rinib turibdi-yu. O'zi bola ham ko'ryapsiz, hali qonni och bo'lsa, Saydillo qallam bo'lib ketdi. Qonni och bo'lsa, Saydillo, qonni och bo'lsa bola emaman dedi-da. Mo mol emgisi kelmayapti. O'zi bilganlar, mol baqib yurganlar bittada biladi. Saydillo. Nechta sutga berasiz? Aka, bolani baylab qo'ysa 10 ta sog'ol uradi aka. Aha. Bola tanib yurib 5 litr, 6 litr uydagilar sog'ish olyapti. Aha. Pulichi. Pulini aka yopishtirib aytaman aka. Maqsad sotish bo'lsa ayting. Maqsad sotish, yopishtirib aytaman. Ayting. Olgan odam maza qilsin, duo qilsin. 16 million deyapman, bitta xayr. Bo'l, solmay qo'yin yerga. 16 million xayri bor. Xayriga o'tib beradi. Dastavkasi ham bor. Dastavkasi ham bor, xayriga o'tib beradi. Pulini to'laydiganda o'ta ham chiroyligidan havas qiladiganida. Bolani qarang, chitanlab yurishini. Umr bolasi zo'r ekan buning, Saydillo. Xudo xolasa, aytilgan baholar muhim emas. 90lik 763 24 27 ga aloqaga chiqarasiz, Telegram, WhatsApplari bor. Bemalol. Xudo xolasa, bu dargohdan hech kim norozi bo'lib ketmaydi aytganimizdek. 16 deb 16 demaydi, xayriga o'tib beramiz. 16 deb turib 16 demaydi, xayriga albatta o'tib beradi. Quruq bayami nima bo'lsa yuradi. Nima bo'lsa yura, lekin haqiqiy chandil limon sut ichaman, qaymoq yeyman deydiganlarga tavsiya qilaman. Rasa yo'llar ochib sut beradigan paytga kelgan. 6 litr bolasi ham 6 litr sovuq bo'ladi deydilar. Aha, bolasi ham 6 litr. Ketdik. Suti ko'p o'zi ko'rinib turibdi, lekin bolasi zo'r. Lekin mollar yaxshi mollar, mana unisi ham bolasiga qiziqdimda. Bolanichi masalan bir oy deylik 25 kun hali bir oy bo'lgan yo'q. Misol yana 2 oy emizib bo'lsa, Saydillo misol qo'l tekkizib 1-2 litr sog'ib, bola o'ta karob ko'p ketadi. Narxi ham yaxshi bo'ldi-yu. Misol mashi to'laydi ancha munchasini. Keyingisi qochib bo'lsa, xudo xolasa, yo'q qochirib qo'yadigan bo'lsa, xudo xolasa bemalol keyingilarda yana naql orasida, keyingilarda ham pullari o'zingizlarga qolaveradi. Buqani qarang, buqa haqiqiy dahshat buqa. Hunajinda Hunajin. Oh, mehribon ekanda, qarang o'zini bolasidek yalab. Mana mana shunaqa mollar bo'lsa, ham mehribon bo'lsin. Birinchisiga Hunajinni olib chiqamiz. U buqani turishini qarang, o'zi turishi bo'ladigan narsa boshqacha turadi deydi-yu. Qarang. Ana Hunajinda. Ketdik. Bismillahir rahmonir rahim. Hunajinni ham tashqariga olib chiqamiz. Videolarimizni ko'rganinglar uchun, qimmatli vaqtlaringizni ajratib tomosha qilayotganinglar uchun joningizlar sog' bo'lsin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa, Orzoni Saydilloda, marhamatda eng orzon sotadigan Saydillo deb bemalol aytaverasiz. Orzon chaka deb. Buni ham tashqariga ham chiqib oldik. Hunajincha 3 kuray, 4-tinchisini hali chiqarmagan. Sizlar aytishingiz mumkin, qanday 3 kuray bo'ladi deyishingiz mumkin. Birinchi bitta yoradi, keyin ikkinchisini, uchinchisi bo'ladi, etap-metap. Yo mol 2 kuray, yo 4 kuray. Bu chiqarib bo'lganda shunaqa bo'ladi. Yorayotganda shunaqa bo'ladi. Saydillo, nechinchisiga? Birinchisiga. Birinchisiga. Necha oylik? Aka, 5.5 oy, 6 oyga qarab o'tyapti. 5.5 oyga beraman. Ha, 6 oyga qarab ketyapti. 6 oyga, 5.5 oyga berasiz. 6 oyga qarab ketyapti. Xudo xolasa, xunajin. Yuvoshligi yuvosh o'nlariga o'xshaydi. Tashqariga chiqmagan ekan-a? Sheriklariga kiraman deyapti-da, mana qarang, ana shuncha kirib ketib qolyapti.
Saydullo 5.5 ga olaversin. 5.5 oylik bo'g'ozga. Ha, yeb ichishligiga, sog'liqlariga, bo'g'ozligiga javob beraveradi. Telefon nomerini 90 763 24 27 ga aloqaga chiqarasiz. Telegram, WhatsApplari bor, xudo xolasa. Dastavkasichi desanglar, dastavkasini kelishilgan holatda qilishib beradi, xudo xolasa. Vodiy bo'ylab qilib beradi. Voqalarga kelishamiz. Saydullo, narxini ayting-chi. Aka 10 million 700 000. 10 million 700 000 xayri bor, xayriga o'tib beradi, yana dastavka sen vodiy bo'ylab. Hali bo'ldi, ha bor ekani deyishinglar mumkin. Ketdi ichkariga kirib, ota-onasiga rahmat deb qo'ysinglar bo'ldi. 10 million 700 000. To'yga baqiladigan xunachi narxini aytib beryapti, ham qonida bolasi bor. O'z mashinaqa qisir bo'lsa ham 11 millionlik molda, 10 million 700 000 ham qonida bolasi bor. Lekin 5.5 oy bo'lsa, xudo xolasa ozgina sabr qilsanglar, bitta molingizda ikkita bo'ladi. Biz obzor qilib, qo'limizdan kelganicha yoritib, ko'rsatib berdik. Narx-navolar juda ham zo'r bo'ldi. Xudo xolasa bemalol aytaverasizlar. Mana shu Saydullodan o'rganib olinglar narx aytishni deb qo'yaverasizlar. Marhamatda bitta Saydullo bor, chapayibdi u ham. Orzon aytish bo'yicha chempion. Desinglar, mana uni qarang, mana u endi tutaylari ham katta. Lekin mana uni bolasi bo'ylab boshqacha baribir, ha? Ko'rib turibdi hamma. Ilohim, hammamiz uyimizda chiroyli narsalar bo'lsin. Ilohim buloq bo'lib ketsin borgan joyida. Ilohim firmamiz mana qilib gullab yashnasin da. Endi telefon nomerini bitta aytamiz, videoni tugatamiz. 90lik 763 24 27 ga aloqaga chiqamiz da. Biz video roligida tugatamiz. Qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun joningizlar sog' bo'lsin. Saydullo nomerini saqlab qo'yib qo'yinglar. Kerakli toshdan og'ir yo'q. Qachondir sizni mabodo kech ko'rishingiz mumkin. Pulingiz yo'q bo'lib qolishi mumkin. Keyingi oyliqlarga, xudo xolasa keyingi oylarga yana ovola olasiz Saydullo. Eliyoruzdan oldim deb abzatingizni aytinglar. Orzon qilib ko'rsatib beraman. Ularda ham turishini qarang, zotliklarni.